Assalomu alaykum aziz do'stlar. Men Valijon Abdullayev, yana sizlar bilan ko'rishib turganimdan xursandman. Andijondanman. Qultnoy biznesi bilan shug'ullanaman. Nimaga qultnoy biznesi? Kim nima bilan shug'ullanishdan qat'iy nazar, unga astoydil kirish kerak. Dehqonchilik qiladimi, biznes bilan shug'ullanadimi, ustachilik qiladimi, hunarmandchilik qiladimi? Asosiy tirikchiligi bo'lish kerak, fikri yo'li shu bo'lish kerak. Bu ham xuddi dehqonchilik ham shunga o'xshagan narsa. Shundagina siz marraga erisha olasiz. Uni ilmini o'rganasiz, qilish kerak bo'lgan narsani o'rganasiz. Sizlar bilan men ko'p gaplashmoqchi emasman bugun. Bugun dehqonchilikda asosiy narsalardan bilishimiz shart bo'lgan narsalarni, ayniqsa qultnoylardan suvni tarkibi, yerni tarkibini o'rgatishni xohlayman. O'zim ham bilgan narsalarimni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Yerni tarkibi pH degan narsasi bor. pH bu inglizcha pH katta harflardan olingan bo'lib, yerni ishqorligini tekshiradigan narsa, bildiradigan narsa. Yana suvni tarkibini tekshiradigan eshi bor. Eshimiz electron conduction, demak suvni tok o'tkazuvchanligi deb ataladi. Suv pokiza bo'lsa, suv tok o'tmaydi. Suvni qancha ishqori ko'p bo'lsa, tok o'tkazuvchanligi shuncha yuqori bo'ladi. Shu bilan o'lchanadi. Bu narsalar apparatlar har bir narsada odamda bo'lish kerak dehqonlarda. Bu narsalarni pHni eshigini bilmasdan turib, qultnoy ekaman deganlar juda qattiq adashadi. Mana bu narsa pH test apparati deb ataladi. pH metr. Bunisi eshi metr. Endi hammadan ham bu narsa bo'lmasi mumkin, lekin agronomlardan, mutaxassislardan yeringizni, suvingizni bir qator tekshirtirib olishingiz kerak. pH apparatini mana o'lchab ko'ramiz. Qultnoy uchun pH 5.5 dan 6.5 gacha bo'lishi kerak. pH o'zi aslida 0 dan 14 gacha bo'ladi. Masalan, 14 o'rtasi neytral 7 hisoblanadi. Neytral 7 degani neytral holat. 7 dan past bo'lsa pH balat hisoblanadi. 7 dan balat yuqori, masalan 8-9 bo'lsa ishqori ko'payib ketgan bo'ladi. Buni legirovka qilishda imkoni bor. U bilan u haqida ham yana bitta video qilamiz. Mana pH apparatimiz. Bu 4 xil narsani o'lchaydi. Hozir bizga pH kerak xolos. Hozir neytral holatda turibdi. Mana ko'chatlarimizni bir o'rtib ko'ramiz. Mana demak bizning ko'chatlarimizni tuprog'i 6.5 normalni holat. Agar bunga selitra boshqa narsalar ozuqalar ko'p berib yuborsak, pH'i pastga tushadi, u ko'tarilgan hisoblanadi. Masalan, 5, 4 bo'lsa, umuman bu tomirni kuydirib qo'yadi degani bu. Xo'sh, endi eshigi haqida gaplashaylik. Eshik suvni tarkibini o'rganuvchi narsa. Mana bu Hanna degan Germaniyada ishlab chiqarilgan apparat. Bu uncha qimmatroq turadi, 150 dollarcha turadi. Arzonlari ham bor, lekin tekshirsa bo'ladi. Bu narsamiz mana hozir 0 holatda turibdi. Qultnoy uchun eshigimiz 0.8 dan 2 gacha bo'lish kerak. Suv tarkibi 0.8 dan 2 gacha. Lekin ko'p dehqonlarimiz ko'p holatda adashishadi. Suvni tarkibini o'zi eshigisi balat bo'ladi. Ayniqsa yerosti suvlari. Bizda Andijon viloyatlarida, Andijon bu tomonlarda, boshqa joylarda balki boshqachadir. Yerosti suvlarimiz juda ishqorli. Mana ko'rishinglar mumkin. Biru 47, biru 5 daraja. Bu juda yuqori degani, 1.5. Odam insonlar uchun ichimlik suvi 0.3-0.4 bo'lishi kerak aslida. Biz yerosti suvimizni bunaqa holatda balat holatda. Endi mana oqova suvimiz tashqaridan olingan. Hozir olib keldik ariqdan. Soydan suv olib keldik. Essiz pastroq. 1.2 ning atrofida turibdi mana. Bularda bu suvlarni shunday holatda qultnoylarga bersa bo'ladi. Lekin men sizlarga bugun tushuntirmoqchi bo'lgan narsam, mana qarab turinglar. Bir tonnaga, bir tonna suvga urug'chilikka borsanglar,
bir tonna suvga bir tonna suv 1000 litrda endi bir tonna suvga 1 kilo litre solasiz, 1 kilo karbamid solasiz, 1,5 kilo karbamid solasiz deb sizlarga tushuntiradi. Uni shunday suvlarga olib kelib, 1 tonna yumki suvga 1 kilo karbamid yoki 1,5 kilo karbamid solsanglar, esi ko'tarilib ketadi. Tomirni kuydirib qo'yasizlar unda. Hozir men sizlarga mana 10 litr suv tayyorladik. Esimiz 1.5, 1.6. Sizlarga mana hozir 1 tonnaga 1 kilo miqdorda qo'shib ko'rsatib beraman. Ana bunimiz MPK, oddiy MPKimiz, tomchilikdan beradigan. Bu sulfat ammoniy. Sulfat ammoniyimiz 1 litr hisobida endi. On litre suvga 10 gram silitra solyapmiz. Ana 10 litr suv uchun 10 gram. Bu degani 1000 litr suv uchun 1000 gram. Demak 1 kilo solish miqdorini ko'rsatib beraman. Bitta yog'och olib kelinglarda. Tezroq bo'lin. Aralashtiramiz. Demak, yer osti suvimizga 1 tonna suvga 1 kilo hisobida litre soldik, sulfat ammoniy soldik. Endi SC o'zgarishini ko'rasizlar. Oddiy toza suvimiz SC'si 1.5, 1.6 edi SC'larda bo'lsa, mana SC'ni ko'rasizlar. Yaxshi ko'ryapti? Ko'ryapsizlarmi do'stlar? SC'miz 3'ten oshib ketyapti. Bu degani 1 tonna suvga 1 kilo, men 1,5 kilo demadim. Ayrim holatda usullikka borsanglar, 1 tonna suvga 1,5 kilo, 2 kilo sizdan bo'laveradi deydi bu narsani. 1 tonnaga 1 kilo solgan taqdirda ham yaqinroq. SC'miz 3'ten o'tib ketdi. Bu degani tomirni kuydirdinglar o'zi. Ko'chat bo'ladimi, yoshi katta qulpnoy bo'ladimi, tomir kuydi. Shuning uchun dehqonlarimiz, nima meni ko'chatim rivojlanmayapti, nima barglari sarg'ayib qolyapti, nima kasallik kelyapti, shunday deb o'ylanib turishadi. Buni sana bilmay turib dehqonchilik qilish xato hisoblanadi. Buni qanday qilishimiz kerak? Buni yo'li bormi? Qanday qilishimiz kerak? Bor. O'g'itni bir martada 2 kilo, 1 kilo bermaysizlarda, 1 tonna suvga yarim kilo solasizlar. Yarim kilo solganingizda SC shu 2 kin atrofida bo'ladi. Shunda bo'lsa bo'ladi. Endi yer osti suv emas, sizning yer osti suvingiz emas, oqova suvingiz bor. SC'miz past, 0.5, 0.7 bo'lsa, unda 1 kilo solsanglar bo'laveradi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Podpisasi tugmasini bosib, like bossanglar, boshqalarga ham ma'lumot yetib borishini iltimos qilib qolamiz. Qanday bir videomiz yoqqan bo'lsa like bossanglar, yoqmagan bo'lsa dislike. Yana kommentariyada bu narsalarni so'rashinglar ham mumkin. Bir qo'ldan kelgancha maslahat qilib, bir-birimizga o'rgatsamiz. Katta rahmat.